Shu шуруповёрт набор ni sizga berib yuboramiz. Faqatgina shu videomizga hoziroq bittadan layk bosib turib, kommentariyaga o'tib, omad so'zini yozib, bizni do'konimizdan 31-yanvargacha kelib, ko'rib turgan 220 karcherlarni xarid qiladigan bo'lsalar, akalar, narxini eng arzon, sut tekin narxlarda kelishtirib hisoblab beramiz. Narxidan tashqari, akalar, ko'rib turgan шуруповёрт набор larni bonus sifatida qo'shib beramiz. Ukam, 2026-yilda karcher narxlari qanaqa bo'lyapti degan akalarimizga bugun 16-yanvar holatiga ko'ra Marg'ilonda joylashgan agrotexnikalar do'konimizda 220 karcherlarimizni ikki xil variantini sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'p, 3 kilovatli varianti hamda 4 kilovatli variantdagi magnat karcherlarimiz. Xo'p, birinchi o'rinda 3 kilovatli variantidan tanishtirishni boshlaymiz. Ko'rib turgan karcherlaring 3 kilovat motorlar bilan jihozlangan, 100% mis обмотка li motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Xo'p, minutiga 17 litr suv расход qiladi, давления si 150 давление gacha bemalol urib bera oladi, akalar. Xo'p, komplektida ko'rishlar mumkin, to'rt xil насадка si bor. Точка ga parlatib, yana ham parlatib, akalar, har xil насадка da bemalol talablarga binoan qo'yib ishlatishlik mumkin. Keyingi o'rinda buni karcherimizni pompa qismi масляный. Bunga 1 litr yog' eltadi. Yog'ini bir oyda bir marta almashtirib turishlaring kerak bo'ladi. Давление регулировка lari ham originalidan, sifati juda ham zo'ridan qilib ishlangan. Narxi 350 dollar. Komplektida nimalar chiqadi degan akalarimizga original trosli shlanglari hamda o'zini so'ruvchi shlanglari, filtrlari, original uzun pistoletlari. Xohlasanglar, buni kalta qilib ishlatsanglar ham bo'laveradi. Narxini obunachilarimiz uchun 350 dollardan butun O'zbekiston bo'ylab доставка lari bilan qilib beramiz. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Endi ukam, давления si bundan ham balandrog'i bormi degan akalarimizga, xo'p, 4 kilovatli modelidan ham kelgan. Ko'rib turgan karcherlarning 4 kilovatli modeli 220 bar, minutiga 20 litr suv расход qilyapti, akalar. Sifatlari juda ham zo'r. Bu ham releli. Bir xil karcherlarda bor, akalar, pistolet qo'yib yuboradigan bo'lsalaring, motorlari avtomatik ishlab turaveradi. Bularni pistolet shunday qo'yib yubordilarmi напор da, motorlari avtomatik o'chadi, akalar, chunki mana bunaqa rele qo'yilgan pompaga. Bu original rele bo'ladi, простой rele bo'lmaydi. Xo'p, motori buniki ham mislik, 4 kilovatli modeli, narxi 400 dollar. Доставка xizmatlari bilan qilib beramiz, akalar, kelishilgan holatda albatta. Xo'p, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib bog'laninglar. To'liq ma'lumotlari bilan sizlarga tanishtirib, tushuntirib, to'liq обзор larni qilib, yanada to'liq ma'lumotlarni beramiz. Uyga ham, мойка ga ham, ro'zg'orga ham, hamma yoqqa ketaveradi. Universal karcher bu. Мойка ga olib beradigan bo'lsanglar ham, давления si pastlik qilib qolmaydi. Shunaqangi karcher apparat qidirgan tanishlarga jo'natib qo'ysanglar, biz topish anchagina oson bo'ladi. Telefon qilib bog'lanaverasizlar, chiroyli narxlarda qilib beramiz.